Qarayla, bizda qanaqa yomg'ir yog'yapti, dahshat. Maşallah. Juda ham yomg'irli oy bo'ldi. Bu yil yomg'irli yil bo'ldi desa ham bo'ladi Shvetsiyada. O'zbekistonda qanaqa? Yozinglar. Yomg'ir bormi? Mana bu uylarni qaranglar chiroyligini. Maşallah. Men juda ham yaxshi ko'raman shunaqa uylarni. Qaranglar chiroyligini. Allohim hammamizni chiroyli uylarga yetkizsin, niyat qilganlarga chiroyli uylar nasib qilsin. Endi biz qurib bo'lganmiz, lekin endi qurish niyatidagilar bo'lsa, mana shu uydan dizaynidan olib qursanglar, vabshe zo'ra qaranglar. Janob bizni o'zlari qurayotgan uyga olib keldilar. Shunchaki aylanib keldik. Odamlarni taqsimlaganlarda ish beradilar. Qurib topshirishadi. Ayrim joylarni o'zlari ham qiladilar. O'zbeklar ham bor, boshqa millatlar, ruslar bor, ishchilar orasida. Xullas, mana bu man. Qaranglar, mana bu uyi tashqaridan ko'rinishi, bu kamini bor. Mana kamini bor, ikkita katta derazasi bor. Hozir sizlarga ichini ko'rsataman. Bu mana bu manzara, uy manzarasi. Mana bu katta oyna. Biz ham uyimizni xuddi shunaqa qora darvozasini qora qilindirganman, chunki Shvetsiyadagi stil yoqardi menga. Shunda o'rganganman. Polimiz ham shunaqa oq, bilasizlar, va bularniki bejvi ekan. Men oq qildirdim polimizni. Va oshxonasini qaranglar, chiroyli ekan, menga yoqdi. Oshxonasi va mana bu yerda muzlatkichi. Va manzarani qaranglar, kattaligini uyi. Bu yerda kamin va mana bu yerda yana chiroyli manzara. Bu yerda bolalar maydonchasi bo'lar ekan. Va hozir sizlarga dushni ko'rsataman. Bu yerda nimalar? Oshxona jihozlari ekan. Zora. Bu yerdan yurganda bu yerga nimadir qilishar ekan. Bu vanna xonasi. Biz ham mana shu dushdan o'rnatdik. Juda ham yoqtirardim katta dushda cho'milishni. Vannasi oddiy ekan lekin. Mana bu shkafchasi chiroyli ekan. Lekin. Mana bu yerda yana xonalar bor ekan. Hali bitmagan. Qaranglar, janob shunaqa uylarni quradilar. Lekin o'zimizda yo'q hali. Mana bu yer spalni bo'lar ekan. Bunisi esa menimcha garderob. İnşallah biz yaxshiqa uylarga yetkizsin. Bundan chiroyli uylarni olaylik. Maryamxon. Mana Maryamxon, nimaga sizni hamma yaxshi ko'rib qoladi? Qayerga borsangiz hamma yaxshi ko'rib qoladi sizni. Nimaga? Sarixoni. Ne yamir? Fushik tip futsen jon. Kola papa diye kesark. Amirga kamalak oldik. Sabinaga nima oldik? Pistonchala oldik. Maryamxon shirinlik oldilar. Shu endi mana ketyapmiz.
Man nima olib bersang shuni yeyman. Deriktik. Bu hakiki mi diyaptılar? Hakiki bu kızım. Kumir Fattin. Şur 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 internet. İnternet. Yo vende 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 vende. Şur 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 şur. Şur nu snap snap. Kumir Fattin. Vat Fattin. Maryam şur boten. Maryam kema min yaptı hozir qaranglar. Buni tasavvuriga shunaqa kirgizyapman de hozir. Jonam, nu kosmosdan pastga tushadi. Nu Maryam oker from kosmos. Qaranglar qo'rqmaydi. Maryam opami? Oka qiling bitta. Farzandlaringizga qo'rqmasligini o'rgating va tafakkuriga shunaqa bir nima qildiringki, kirgizingki, har bitta o'yin orqali, ha qizim. Opa. Ani, opa. Har bitta o'yinlar orqali teleportatsiya qilishni o'rgating. Mana hozir Maryam teleportatsiya qilyapti-da, mana xayolida kemada uchyapti mana. Bolalar juda ham zo'r teleportatsiya qiladi. Qaranglar mana hozir kemada uchyapti Maryam. Siz tovushlar bilan bunga yordam bersangiz bolangizga qaysi o'yinda bo'lmasin o'sha hayotdagi katta vaziyatlarni misol qilasiz-da. Misol qilib teleportatsiya qilishiga yordam berasiz va kelajakda xuddi shu holat keladi uni hayotiga. Ya'ni kemada suzadi inshaalloh Maryam. Mana hali katta bo'ladi. Shu videolar esdalik bo'lsa ko'ramiz. Komesli. Yo, dükkan direkt ya hemma. Sonjon. Biz makina bilan Stokholmga keldik. Aylangani. Shu bilan yana qachon kelamiz? Bilmaymiz. Ha bolam. Makina Sabina kelmadi. Dugonasi bilan bugun qayergadir bormoqchi ekan. Qoldi. Sabina uyda. Makina bilan kelamiz. Bu bizning stilimiz. Makina oq yubkada, men oq ko'ylakda. Stokholmda havo iliq. Sushi yeymizmi? Sushi yeyamiz. Yaqin ekanmi betki? Sushi yeymi yaxshi-ku, menga yoqadi. Nimaga senga yoqmaydi? Sushi yeymi keyin 3-ta xonasi bor ekan. Xana degani yulduz degani. 3-ta yulduzi bo'lsa unchalik zo'r emas degani. Yaxshi, lekin zo'r emas. Mana qizim doim bilasizlar-ku, sifatga e'tibor beradilar, shuning uchun yulduzlariga qarab ovqatlanadilar. Ehtiyot bo'l, bola. Bitta yaxshi esdalik joy topdingizmi yana?
Şer kımmadan mı? Ha, hop, müşat gibi varamız. Yakın eken mi? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Bir pasta katta qiz bo'lib qoldi Mahina. Salom. Sovchilar ham prosa yozishyapti. Qizingizni bizga bering, bizga bering. Berib yormaydi. Hali kichkina-ku. Balam. Mana endi qaysi tomonda ekan? Bu 14 yoshdan 25 yoshgachalarining kitoblari bu yerda ekan. Yana chiqamiz shekilli bolam. Nimaki? Bu yer madaniyat uyi. Ancha bo'lgan madaniyat uyiga borganimda o'zimizning shaharga, O'zbekistondagi madaniyat uyiga, lekin Shvetsiyadagi madaniyat uyi mana shunaqa. O'zimizning shaharikini ko'rsatganman, lekin katta Stokgolmdagisini sizlarga ko'rsatmaganman. Bu ham bolalar uchun ekan. Biz Stokgolmdagi eng katta xoyim do'konidamiz, eng dunyodagi eng zo'r xoyim do'konidan. Bilasizlar, xoyim brendi Shvetsiyaniki va bu dunyodagi eng yaxshi xoyim do'koni. Ya'ni bu yerda kiyimlarni ijaraga olish mumkin, to'y kiyimlari topish mumkin, bu yerda to'y pardozi, soch turmagi buyurtma qilish mumkin, hattoki tirnoqni ham. Bu esa Zara do'koni. Ketishga tayyorgarlik, chiroyli narsalar ko'ryapmiz va oldik ozgincha narsalar. Qizalog'im bilan kunimizni mana shunaqa o'tkazdik, billa. Bu yerda Pepsi berishyapti. Tekinga.
Şimdi şu hama yapıldı. Dükkanlarını aylandık. Bana. Kimle aldık. Şimdi bana bir de yani bitti gittik. Dükkanlar koydu. Kubuske kremizin balam. Mahine kubus. Şulaniyam bir kurali kim buldu. Gerçekten şimdi yukarımdan bir çok kalıyamdan şirinlikten. Şirinliyle ben kokayı yazdım. Uzun içmez yakalım. Qayerga ketyapsizlar endi? Hammasini qaranglar, Mohinani yaxshi ko'radi. Opasini yopishib olgan. Magniti bordi bu. Dada, sizni kalsochingizni ko'rsataymi? Mani tezga chichani silikon qilish kerak. Meryem Khan, kitle şey nakli. Bana sümka çangiz. Meryem Khan, tabi isken. Eserli, git. Peki, yok.